Assalomu alaykum Namangan uylari kanalimiz qadrli obunachilari, hurmatli xo'jakalarim, uzun qadrdonlarim. Mana bugun sizlarga Namangan shahar Oromgoh dahasi Islomobod ko'chasida joylashgan 6 tuli 10 xonaga ega bo'lgan yashashga tayyor hovlimiz zamzurini qilib beramiz. Qadrdonlar, ushbu hovlimiz 10 sotuq, orqa tarafida esa alohida 3 sotuqli tomorqasi ham mavjud. Demak qadrdonlar, qiziqqanlaringizni tomosha qiling. Kerakli ma'lumotlarga yo'l-yo'lakay ega bo'lib hayron qoling. Marhamat. Sizlarga tavsiya qilinayotgan hovlimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ko'rib turganingizdek yashashga tayyor. Umumiy 2 qavatga mo'ljallangan. Kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svetdan umuman muammo yo'q. Xonadon umumiy 10 xonadan iborat. Ta'mir holatlari a'lo darajada. Qishki mavsumda isitish uchun 7 taga yaqin kamin pechkalari mavjud. Ichki tomonlama 2 ta alohida sanozel, tashqi alohida bitta hojatxonasi. Umumiy ko'rib turganingizdek 20 tutdan ortiq hosil yetirgan bodom daraxtlari ham bor. Mana bu yerda esa keng maydonga ega yozgi ayvonlar ham mavjud. Qadrdonlar, agarda ushbu hovlimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, hovli egalari bilan bog'lanib, kelishilgan narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Aytganda, xonadonimiz eshigi oldigacha katta yo'ldan yangi asfalt bosilgan. Yolg'onga kelsangiz ham oyog'ingiz loy bo'lmaydi. Demak, qadrdonlar, sizlarni doimiy Namangan viloyatida kutib qolamiz.